Sizni birov uzoqdan eshitib turishi mumkinmi? Oddiy telefon yordamida, hech qanaqa naushnik va apparaturasiz. Bunga ishonish qiyin, lekin shu videomizni oxirigacha ko'ringda, ancha-muncha joyida gapingizni o'ylab gapiradigan bo'lib qolasiz. Shunaqa allambalo eksperimentlar guvoh bo'lib turish uchun obuna bo'lib qo'ying albatta va kommentariyada yozing. Va qo'lingizdagi telefoningizni o'zingiz sinab ko'ring chiqib, balkim sizni ham telefoningizda bordir. Qarang, iPhone bilan Samsungda mikrofon zoomi qaysi biri zo'r ishlaydi tekshiraman. Mana hozir videoga olishni boshlayman-da, yaqinlashtiraman. Ovoz ham yaqinlashishi kerak, kuchayishi kerak shunda. iPhone'da bo'ldi bu. Shuni qo'yaman birinchi. Ovoz ham yaqinlashishi kerak, kuchayishi kerak. iPhone'da bo'ldi bu. Shuni qo'yaman birinchi. Keyin Galaxy'da qo'yaman. Mana Galaxy. Endi Galaxy'da shu yaqinlashtiraman. Shu yaqinlashtiraman. Shunaqa yashirin funksiyalardan xabardor bo'lish uchun albatta obuna bo'lib qo'ying. Samsung ham hech qayerda yozmagan bu funksiyani. Ajoyib.